to ko'chada qora ko'jinka kiygan bolalar o'ralash yuribdi deysanmi? Ha, bilmayman, qanaqadir mikkinasini tashlayapti. Bizga unaqa qodlar o'tmaydi, o'rtoq. Aql yetmaydi hali borligi. Voy, mana eshigini yo'qlasang quloq ko'rinadi. Kim o'tdi? Ana anuli. Shami? Opa! Kelinglar. Maşı. Nima maşı da bir-biringa sola soq qo'ysanlar, qayerga kelib qolganingni bilmayapsanlar. Bu bunaqa paxot kiyim bizani xonamizda o'tmaydi. Kranabol polchani sallab kirib olsanlarmi? Maşı. Shumi? Ha, bizni olib kirganmiz nima edi? Nima garomatlaring bor o'zlarni? Bizani kranabolimiz 90% natural suvga chidamli. Biz o'tdan-butdan kelib qolmaganmizda shaharda faqat bitta bizda bor. Bizacha distributor. Ha, shuna qamizi endi kelib qolgan yerdan chiqqan qo'zib qorinmasmiz. 2002 yildan beri ishlayapmiz. Dastlabki xizmatlarimizdan bu optimal tayyor. Qanaqa gaplashish kerak kel o'yin bilan. Qanaqa gaplashish kerak sanlar bilan? Asha. O, qanaqa gaplashish kerak san bilan? Ay. Shaharda bu bo'lib gapirdi.